işte aklımız hanımefendilere kız pazarında bizi alacağım Özbekistan'ın sivali. Men Jizzax viloyatining Baxmal tumanidagi Osmat qishlog'ida podachi oilasida tug'ilib, yetimlikda o'sdim. O'sha paytda Jomboy tumanida ochilgan internetda tarbiyalandim. Keyin Samarqand bilim yurtida o'qidim. Oliy ma'lumot ham oldim. Momo yer milliardlab odamlarning milliardlab taqdirlariga guvoh bo'lgan qadimiy manzildir. Ammo u hech kimning sirlarini ochmaydi va sotmaydi. Sodiqlik va xokisorlik ham momo yergagina xosdir. Insonlar tomonidan sodir etilgan xatolar, sirlar va yashirib bajarilgan ishlar esa ma'lum vaqt o'tib o'zining sirligini yo'qotadi. Ayniqsa, mavjud zo'ravon tizimlar kumpayakun etilgach, ularning qilmishlari fosh bo'ladi. Uzoq yillar davomida hukm surgan Sovet davlati yer yuzidan supurib tashlangach, undan qolgan asoratlar ayon bo'lmoqda. Bugun ana shu tizimning juda murakkab tashkilotida xizmat qilgan afsonaviy o'zbek razvedkachisi Bahrom Ibrohimovning taqdir yo'li haqida hikoya qilamiz. Bobom Osmat o'g'loni jurnalist, mohir pedagog, tarjimon, isqvar inson o'z vaqtini 20 asrni qahramoni sanaladi. Bobom Bahrom ota Ibrohimov 1908 yil 5 may kuni O'rta Baland hozirgi Yo'ldoshboy qishlog'ida tavallud topadi. U kishi yoshligidan cho'pon oilasida tavallud topadi. Otalari bo'ladi, o'zlari bo'ladi. 5 yoshligida u kishi ota-onadan yetib qoladi. U kishining amakilari meni, ya'ni otam, katta otam, otajon bobo ulg'aytiradi, o'stiradi, tarbiyalaydi. Xullas u kishidagi o'tkir ziyraklikda, bilimdonlikda, chaqqonligida sezgan sababli Jomboy tumanidagi internetga o'qishga yo'l beradilar. Shu maktabga chiqadigan mahal bo'lguncha dadam detdomda bo'lganlar. Keyin detdomdan internetga o'tganlar. O'tda ham men bir qism mayiz uchun, bir burda non uchun kechqurun o'sha hammani darsini tayyorlab berar ekanlar. Telarga chelayni to'ntarib qo'yib, o'tirib, stol bari svitidan foydalanib darsini berar ekanlar. Umrining bolalik davri yetimlik, ota-onaning mehriga zorlik bilan o'tgan Bahrom Ibrohimovning keyingi taqdir yo'li ham oson kechmadi. U avval internatda, keyin bilim yurtida o'qidi. Ozarbayjonning Ganja shahrida oliy ma'lumot olib qaytgach, o'sha paytdagi O'zbekiston Respublikasi Markaziy ijroiy qo'mitasi raisi Yo'ldosh Oxunboyevga yordamchi kotib bo'lib ishlay boshlaydi. Oxunboyevga ham kotib bo'lib ishlaydi, kechki smenada o'qituvchi bo'lib ishlaydi. Yana bu yerda bir gazeta ochiladi, bu gazetaga u kishi muharrirlik ham qiladi. Xullas shu yerda faoliyat davom etayotgan paytda kechqurun dars, kechki smenada dars o'tayotgan paytlarida deraza tiqillaydi. Derazaga qarasaki, ikkita harbiy kiyimdagi kishi u kishini chaqiradi. Asta tashqariga chiqib qarasalarki, ular 3 kishi bo'lib GPO chekani odamlari bo'ladi. Keyin u kishi aytadiki, siz deydi, biz bilan Toshkentga ketasiz. Hozir kech bo'ldi, xonamga boray, ustimdan almashtiray desa ham ruxsat bermaydi. Xullas, bu kishini olib Toshkentga olib kelishadi. Toshkentga olib kelishadidagi Toshkentda harbiy kiyimdagi kishilar u kishini kutib oladi, kutib olib turin. Siz deydi, bugun bo'shsiz deydi. Ertaga mana shu joyda kelishingiz kerak, biz bilan uchrashasiz. Hozir biz bilan uchrashganingizni hech kimga aytmaysiz.
Kim kuşu, yerden çıkarttığı doğru ortağı Oybeknikiga boradı. Zarife aya o kuşun turmuş ortağları darvozadan kütüb oladı. Xullas Oybek domla bilan ko'rishib, kechasi bilan undan keyin u yerda bular bu kishini mehmon qilishadi. U yerda hatto Xomit Onjon Zulfiyaxonlar ham shu yerda bo'ladi. Sherxonlik kechasi o'tkaziladi. Ertalab turib, undan keyin endi qaytish kerak bo'ladi. Qaytayotgan payti o'rtoqlari bu kishini endi biz seni kuzatib qo'yamiz degan payti, nima sen meni sizlar meni bilmaysizlarmi? U yo'lni bilmaydi deb o'ylaysizlarmi? O'zim keldimmi? O'zim ketaman. Deytdagi şu maskanatamız hangen babla ulanı kaldırıp belgelenge cöyge boradı. Belgelenge cöyge borgendeki yerde her bir kişiyle kütü alattaki doğru Moskova'ya cöneydi. Moskova'ya gelip Stalin huzurunda sohbattan otadı. 6 aylık kurstan otadı. İcatkar cadidler Fitrat, Çolpan, Batu kabi tengdaşları davrasida anchagina obro etibar kazangan edi. Ayniqsa Oybek, Hamid Olimjon va Anqaboylar bilan mustahkam do'stlik rishtalarini bog'lagani uning yaxshigina qalam sohibi ekanligidan dalolatdir. Chunki o'zi ham yo'qsul taxallusi bilan she'rlar, hikoyalar yozgan. Ammo uning keyingi hayoti ijod olamidan ayro, mutlaqo boshqa sohaga burilib ketdi. Yoshligining eng jo'shqin damlarini xorijiy davlatlarda o'tkazishga majbur bo'lgan Bahrom Ibrohimovning peshonasiga murakkab, qaltis va sharafli vazifa yuklangan edi. U bor yo'g'i 24 yoshida Sovet razvedkasining topshirig'ini bajarish uchun Eronga Mashhadga yuboriladi. Bahrom aka Ibrohimov haqida o'tgan asrning 80-yillariga yillarigacha deyarli ko'p narsa yozilmagan. Sababi o kişi razvedka işide bo'lganligi uchun faqat gina ma'lum bir mutaxassislargina o kishini qilgan ishlarini bilgan va o sirligi bo'lgani uchun sir saqlanganligi uchun aytilmagan, matbuotda ham berilmagan. Bahrom aka haqida Yodat Ilosovni Ilon izidan degan roman yozilgan ittifoq davrida. Undan keyin Boris Parmuzinning maxsus topshiriq degan kitobi yozilgan. Undan keyin yaqinda mana mustaqillik davrida Viktor Sumin degan kishini, Toshkentlik jurnalist Viktor Sumin kishining birinchi va so'nggi supqidam degan romani chiqdi. Yaqinda. Endi 3ta eng yirik roman yozildi. Bahrom Ibrohimov haqida. Razvedkaga erishib olishiga sabablar bor edi. Sababi shuki, u razvedkaga olingan mamlakatga boradigan kishi avvalo o'sha mamlakat xalqiga qiyofadosh, o'sha xalqning tilini, o'sha xalqning urf-odatini, o'sha xalqning adanalarini biladigan odam bo'lishi kerak. Buni 33-yilda razvedkaga olishdan oldin Bahrom akani vatan xoini sifatida mamlakatdan chiqarib beradi. Vatan xoini sifatida. Vatan xoini sifatida Turkiya, Iron, Afg'onistonda ittifoqqa qarshi she'rlar yozadi. Ittifoqqa qarshi maqolalar yozadi. Sovet ittifoqi buzilib ketdi, aynib ketdi. Bular yaxshi davlat bo'lmadi. Buni kelajagi yo'q Sovet ittifoqini deganiga o'xshash ohangdagi maqolalar nimalar bilan chiqish qilib turadi. Aslida Sovet razvedkasiga, KGBga xizmat qiladi. Turkiston ozodligi uchun kurashgan taniqli ulamo, muftiy Sadriddinxon o'z vatanidan quvilgach, Eronda turib, xorijdagi turkistonlik vatandoshlar bilan bolsheviklarga qarshi kurashga kirishgan edi. Ammo uning atrofida savodli yigitlar yetishmas edi. 1932-yilning avgustida uning yoniga Turkistondan Bahrom Ibrohimov keladi. Yo'qsul taxallusi ostida she'rlar yozib, o'zini ijodkor sifatida ko'rsatgan bu yigit aslida josus bo'lib Ganjada o'qib yurgan vaqtlaridayoq GPUga yollangan edi, deb yozadi tarixchi Bahrom Irzayev. Samarqanddagi faoliyati davrida o'tkir fikrlari va Cho'lponning isyonkor she'rlarini o'qib taraqqiyparvarlarning nazariga tushgan hamda atrofiga ko'plab hur fikrli yoshlarni jamlagan edi. Muftiy Sadriddinxon uning biografiyasi bilan tanishgach, tabiiyki, o'zining Turkistondagi manbalari orqali uning dalillarini tekshirib ko'radi. Yoshi 30ga yetmasdan juda murakkab qismatni boshdan o'tkazgan Bahrom Ibrohimov Eronda yashagan paytda Muftiy Sadriddinxonga hali aytilganidek juda yaqin odam bo'lib qoladi, chunki Muftiyning farzandi bo'lmagani uchun
Bahrom Ibrohimovga ko'ngil bog'laydi va o'g'ildek qabul qiladi. Va hatto aytadiki, endi seni uylantirib qo'yishimiz kerak bolam, oila qurishing kerak degandan keyin u kishi aytadiki, men bir o'ylab ko'ray bo'lmasam deydi Bahrom Ibrohim. Sadriddin Xon Bahrom Ibrohimovga 3 ta kelinlikka nomzod haqida gapiradi. Birinchisi o'sha paytda Afg'onistonda yashayotgan Amir Olimxon o'sha yerda yashayotgan bo'ladi, u kishini bitta qizi bo'lgan. Mana shu qiziga uylanish taklif qiladi. İkincisi, o kişi ham asli Buxorolik, Hoshimi Shayx degan insonning qizi bo'ladi. Uchinchisi esa Samarqandlik asli kelib chiqishi Hamroqulbek degan. Xullas 3 ta nomzodni Sadriddin Eshon, Bahrom Ibrohimga tavsiya qiladi. Ana shulardan birini tanlasang, seni uylab qo'yamiz deydi. Bahrom Ibrohimov o'ylab ko'rishini aytib, Moskvaga bog'lanadi va aytadiki, meni deydi, uylab qo'yishmoqchi. Va 3 ta nomzodni tavsiya qilyapti. Nima qilay deydi. Moskvadagi davlat xavfsizlik xizmati xodimlari ma'lum muddatdan keyin bog'lanib aytadiki, sen deydi o'sha asli Samarqandlik bo'lgan Hamroqulbekning qiziga Xolidaga uylanasan deydi. Tasavvur qilyapsizmi? Kasbi tufayli, o'ziga berilgan topshiriq tufayli Bahrom Ibrohimov hatto oilasini ham o'ylamayapti. Bundan ko'p yillar muqaddam hali 2-chi jahon urushi boshlanmasidan razvedka xizmati bilan chegara ortiga o'tkazilgandim. Vatanning maxsus topshiriqlarini bajarish uchun umrimning 23 yili sarf bo'ldi. Yuqorida ta'kidlanganidek, Bahrom Ibrohimov nafaqat Turkistonda, hatto Ozarbayjonda ham ko'plab taraqqiyparvarlarga tanish bo'lgani uchun muftiy Sadriddin Xonning ishonchiga sabab bo'ladi. Vaholanki Mahmud Oyqorli nomi bilan 10 yilga yaqin muftiyning xizmatida bo'lib, ayni paytda ayg'oqchilik vazifalarini ham mukammal bajargan edi, deb yozadi Bahrom Irzayev. Biz yaxshi bilamizki, 2-chi jahon urushi boshlanib qoldi. Boshlanish arafasida 30-yillarda 4-5 razvedka olingandan keyin o'zi aslida uni maqsad ular urush boshlanishini bilmasdi. Bu aslida maqsad Sovet hukumatini mustahkamlash uchun, davlat mustahkamlash uchun deylik, Markaziy Osiyodan deylik, ketgan Markaziy Osiyo mamlakatlaridan chet elga xorijga ketib, xorijda turib, Sovet hukumatiga qarshi Markaziy Osiyo davlatlariga dushmanlik qiladigan kishilarni aniqlash va ularga zarba berishdan iborat edi Bahrom akaning vazifasi. Endi shu ishlarni bajarib turgan bir paytda 2-chi jahon urushi boshlanib qoldi. Endi 2-chi jahon urushi davrida deylik, u ishlarni ham to'g'ri bajargan, lekin Bahrom akaning eng katta xizmati, buni adabiyotshunoslar ham o'sha davlat xavfsizlik qo'mitasining generallari ham keyingi internetda bergan ma'lumotlarida juda yuksak baho beradi Bahrom akaning razvedkachilik faoliyatiga. O'tgan yillar mobaynida turk, yapon, nemis, ingliz, pokiston va markaziy razvedka boshqarmasiga joylashib olishga muvaffaq bo'ldim. Goho bir vaqtning o'zida ana shu razvedkalarning bir nechtasi bilan ishlashimga to'g'ri kelardi. Qayerda bo'lmayin, hamma vaqt, hamisha vatanning yordamini his qilib turdim. Bunday qaltis vaziyatga dadil kirishishim uchun birgina sabab bor edi. Bu ham bo'lsa, tuprog'imizga nemis fashistlarining qonli qadami yetib kelishining oldini olish edi. Va bu vazifa a'lo darajada bajarildi. Bir sobit qadam, mustahkam, taniqli razvedkachi bo'lganda, biz o'zbek razvedkamiz ham shunaqa taniqli namoyandalardan biri Bahrom aka Ibrohim bo'ladi. U kishini razvedkachi sifatida bu darajada oliy maqomga erishishi nimaga, masalan, endi Bahrom akaning davrida ham Bahrom akaga o'xshagan zabardast yigitlar, masalan, vatanga sadoqati zo'r, xalqni yaxshi ko'radigan, o'zining mamlakatiga, davlatiga yordam berishga tayyor o'sha paytda ham yoshlar juda ko'p bo'lgan. Lekin shularning ichida Bahrom Ibrohim hajrat chiqishining sababi, men asosiy sababini bilamanki, bu odam ko'p qirrali inson bo'lgan. Ya'ni shu hayotda ko'p narsalarga qiziqqanlar, ham ko'p narsani o'rganganlar, ham shu sohada juda katta bilimga tajribaga ega bo'lgan. Asli Jizzax viloyatidagi So'lim Baxmalning Yo'ldoshboy qishlog'ida tug'ilgan Bahrom Turkiston muxtoriyati Xalq majlisi deputati bo'lgan muftiy Sadriddin Xon Maxsum Sharif Xo'jayevning ishonchini qozongach, Eronda yashayotgan vatanparvar ulamoga farzandidek ardoqli bo'lib qoladi.
o'zining farzandi bo'lmagan Sadriddin Xon Bahrom Ibrohimovni o'g'lidek ko'rib, uni Buyuk Britaniyaning markaziy razvedka xizmati rezidenti Hamber Lianselo Georg bilan tanishtirib, munosabatlar o'rnatadi. Bir yillardan so'ng chet el razvedkasining bevosita yordami bilan Oyqorli va Muftiy Afg'onistonga ko'chib o'tadilar. O'zbek razvedkachisi Qobulda Turkiyaning Afg'onistondagi elchisi Esendal bilan hamkorlikka kirishadi. Germaniya va Yaponiya elchixonalari xodimlari bilan ishonchli aloqalar o'rnatishga muvaffaq bo'ladi. Nemis, fors, yapon va arab tillarida bemalol gaplasha olgani ular bilan tez orada til topishiga yordam beradi. Bahrom Ibrohimovning bir necha tillarni bilishi unga razvedka ishida ham ancha qo'l keladi. Aynan nemis tilida erkin muloqot qila olgani uchun ham Oyqorli Abverning Afg'onistondagi rezidenti Rasmus va nemis razvedkachisi mayor Shenklarning hurmatini qozonadi. Ular bilan yaqindan aloqa o'rnatishga muvaffaq bo'ladi. Natijada fashistlarning rejalari to'g'risida xabardor bo'lib turishga erishadi. Urush tugagandan keyin Bahrom otaning turmush o'rtoqlari Xolid ayani aytishlariga qaraganda bizni SSR qabul qilmadi dedi. Chunki Bahrom Ibrohimovning imkoniyatdan kuchlaridan foydalanib bo'lingan sovetlar xavfsizlik xizmati Bahrom Ibrohimovni vatanga qaytishini xolamagan. Va bir qancha urinishlardan keyingina dedi, biz dedi farzandlarimiz bilan ungacha Afg'onistondagi zax juda qiyin sharoitlarda 5ta bolani yetaklab dedi, u yerdan bu yerga, bu qishloqdan bu qishloqqa ko'chib yashadik. Juda ham og'ir sharoitda yashadik. Lekin o'sha paytda ham Bahrom Ibrohimov biror marta noliganini ko'rmadim degan edi uni turmush o'rtog'i Xolid aya. Va nihoyat vatanga qaytgandan keyin ham Bahrom Ibrohimovga uning mehnatlariga e'tibor qaratilmadi. Aslida Bahrom aka 1933 yilda shu razvedka ishiga jalb qilingan bo'lsa, 1955-56 yillargacha razvedka ishida bo'ladi. Ma'lumki 45 yilda ikkinchi jahon urushi tugagan edi. Tugagandan 45 yildan 50-gacha yana 10 yil bor oraliqda. Keyin shundan keyin ham u razvedka ishida chet elda maxsus xizmatlarda bo'lib nima qildi? Xizmat qildi. Lekin jahon urushida juda katta xizmat ko'rsatdi. Ikkinchi jahon urushida umuman KGBning tarixida harbiy ma'lumoti bo'lmagan kishiga birinchi marta podpolkovnik unvoni bergan ekan. Harbiy bo'lmagan, u adabiyotchi edi u. To'g'ri, Moskvada razvedka maktabida o'qib keldi, razvedka maktabida o'qidi, lekin u mutaxassisligi harbiy emas edi Bahrom akani. U adabiyotchi edi, deylik, adabiyotchi, yozuvchi, ijodkor edi. Shuning uchun ham tarixda birinchi marta Bahrom akaga harbiy bo'lmagan kishiga podpolkovnik unvoni bergan ekan Moskva. Endi qizig'i shundaki, haqiqatan ham aslida fashizmni yo'qotishda deylik butun dunyoda fashizmni tugatishda Bahrom akani xizmatlari juda katta ediki, o'z-o'zidan savol tug'iladi. Nahotki shunday buyuk xizmat qilgan odamga o'sha davrda siyosatasi bo'yicha Sovet Ittifoqi qahramoni unvoni berish mumkinmasdi? Mana endi o'z-o'zidan savol tug'iladi-da. Shuncha ish bo'lgan bo'lsa Sovet Ittifoqi qahramoni bo'lish kerak edi-ku. Endi qizig'i shundaki, 56 yilda qaytib kelgandan keyin 60 yillarda 1960 yilda o'sha Sharof Rashidov, mashhur davlat arbobi va adib Sharof Rashidov bu Bahrom akani u ham yozuvchi bo'lgani uchun faoliyati juda yaxshi bilardi. Ularning munosabatlari yaxshi edi, bir-birini juda hurmat qilardi, ardoq qilardi. Shuni hisobga olib Sharof Rashidov 1960 yilda Moskvaga Bahrom akani Sovet Ittifoqi qahramoni unvoni berish to'g'risida taqdimnoma jo'natadi Moskvaga. Taqdinnoma jo'natadi. Moskva Bahrom akaga shuncha xizmat qilgan odamga Sovet Ittifoqi qahramon unvoni bersa bo'lardi, arzirdi. Shunga loyiq odam edi. Lekin Moskva bunga qahramon unvoni bermaydi-da, unga orden bilan berish bilan kifoyalanadi, qara. O'zbekiston taqdim qilyapti qahramonlikka, lekin Moskva baribir ham shunday sharqdan bo'lgan buyuk kishilarni unchalik juda ham maqtovlarga ko'tarishga e'tibor bermaganligining belgisi sifatida biz qarashimiz mumkin. Bahrom Ibrohimovni Gitler Germaniyasining 3-chi front oliy rejasini barbod qilgan o'zbek razvedkachisi deb bemalol aytishga haqlimiz. Bahrom Ibrohimovdan olinayotgan ma'lumotlar shu darajada dolzarb ediki, Sovet hukumatining topshirig'iga binoan elchi Mikhailov podshoh Muhammad Zohirshoh bilan uchrashadi. Bu uchrashuv natijasida 1942 yilning
13 oktyabr kuni Karl Rasmus Afg'oniston tashqi ishlar vazirligiga chaqirtirilib, unga fashistlar Germaniyasining maxsus xizmatlari Afg'oniston hududida qo'poruvchilik faoliyati olib borayotgani to'g'risida nota taqdim qilinadi. Keyingi yilning mart oyida Afg'oniston xavfsizlik idoralari maxsus amaliyot o'tkazib, 100 ga yaqin jinoyatchini asirga oladi. Ular orasida Turkistonlik muhojirlarning ko'zga ko'ringan taniqli vakili, Germaniyaning Qobuldagi missiyasi bilan aloqada bo'lib turgan Mahmud Oyqorli, Bahrom Ibrohimovning o'zi ham qo'lga olinib qamaladi. U 5 yildan keyin ozod etiladi. Jami 20 yildan oshiq chet ellarda razvedka xizmatlarining mas'uliyatli vazifalarini bajaradi. Dadam majbur bo'lib qamalganlar. Vatan uchun. Uzun donda bunaqa hozirgacha emas, bo'yinlaridan zanjir, bellaridan, oyoqlaridan zanjir, qo'llarida zanjir. U paytda o'zi qoyimlarga o'ylangan bo'lganlar. Oyimni qolib ketganlar, yangi kelin. Chet ellarda Mahmudbek Sodiqov Oyqorli nomi ostida faoliyat ko'rsatgan o'zbek xalqining asl farzandi, bukulmas iroda sohibi, o'zbek razvedka maktabining ibratli vakili Bahrom Ibrohimov qalb amri bilan eng qiyin damlarda insoniyat dushmanlariga qarshi kurashchilarning temir saflarida turdi. Butun bilimi, zakovati, kuch g'ayratini ana shu muqaddas ishga bag'ishladi. Toshkentda o'qirdik, Politexnika institutida. Şurada vakti tuman yok. Bakma sapkozudan 20-30'da ballar okurduk. Şu yıkıldık derken o şeyde bir hoş kılıp oturup Bahram Akan çakırdı. Bir yerden bargan damlaları bağırdı. Şunda Bahram Akan gelip ya bir yakşı gepler de etti. Ballarım okunlar. Okuşta gep koyup deyip ya yakşı gepler de yapırdı. O vakti Bahram Akan'ın reyuzu, razvetka şikayetini bize bilmezdik. Keyin bildik. Keyin 71-ci ildan boshlab bu kishi ko'p keldilar bu yerga. Ko'rmaganmiz, lekin ko'p kelib bu yerda og'aylari bilan, aksiflar bilan muloqot qilib, keyin 74-ci yilmi, 75-ci yil Sharof Rashidovich Ergash Xolmatovga qo'ng'iroq qilib shu revizor razvedkachiga bir muzey qurib beringlar deganda. Keyin şunda men prorab bo'lib ishlardim, institutni yangi bitirib kelganman. Şunda to'r xonali muzey qurdik. Ya yaxshilab chiroyli qilib g'ishdan. Lekin ustuni shipirlarini barini sapqoz bo'lardi, sapqoz qurdi. Keyin bitirib berdik. Keyin bir yerda rayonda muzey qurildi. O'sha muzeyga bir xonani Bahrom Ibrohimov nomiga tashkillashtiruvdi. Bahrom Ibrohimovning o'sha she'r kitoblaridan tashqari tarjimalari ham bor. Bu tarjimalari ko'proq turk adabiyotidan Tavohiddin Ali degan mashhur yozuvchi bor. U 1920-yi yillarda o'sha Mustafa Kamol Otaturk davrida yashagan, ijod qilgan uning asarlari xoliyob o'qiladi. Shu Tavohiddin Ali'ning bir necha kitoblarida tarjima qiladi. Keyin Nozim Hikmat degan shoir va u ham Shuro davrida ham mashhur bo'lgan. Uning bir necha she'rlarini tarjima qiladi. Undan tashqari Ozarbayjon adabiyotidan ham tarjimalar qiladi. Endi bobom haqida men aytadigan bo'lsam, juda ko'p gaplarni aytishim mumkin. Qisqa qilib aytadigan bo'lsam, u kishi mana biznikiga kelar edi. Kelardi, otamni hovlisiga keladi, har 6 oyda, bo'lmaganda 3 oyda kelib, kelgan paytda bizni hovlimizni oldi. Maraka o'tardi. Biz maktabga o'tib yuramiz, odamlar bizdan so'rardi-da, uylaringda maraka bo'lyaptimi? Ha, yo'q, shu bobomiz kelgan. Qarang, o'sha paytda endi u kishi shu asr namozigacha odamlar bilan suhbatlash qilardi. Asrdan keyin endi sizlarga og'oyinlar javob, men charchadim, bir pas dam olay. Deritdagi biz Hasan Husan egizaymiz. Ekonimizni endi o'sha paytda o'quvchimiz choy poy u bir narsani tashib dasturxonga vaqt turamiz. Buyoqqa ketdi. Ekonimizni ikki yonboshga o'tkazib oladi. Bizga nasihatini qiladi. Endi shu har kelgan vaqt bir kundan hatto 10 martalab bitta o'g'it so'zni aytgan. Men xolim yodimdan chiqmaydi. Men endi hozir to'g'ri kelgan vaqt aytayin dedim. Ey farzand, yashamoq istasang dunyoda bardam, o'ylamay bosmagin aslo bir qadam.
hayotning o'yini gardishi ko'pdir, tinchlik saodatdir, g'animat har dam degan so'zni bir kunda 10 marotalab aytardilar. O'shanda charchamasinlar. Biz endi o'sha payt yosh bo'lganmizmi? Endi bobom nuqul shu gapni aytadi deb ma'nosini balkim chaqmagandirmiz. Endi o'ynab qolasam, bu juda bir sermano, bu hayotni eng boshqaradigan o'g'itlardan bittasi shu ekan. Bahrom Ibrohimov vatanga qaytgach, sevgan kasbi jurnalistika sohasida ishlaydi. O'zbekistoniy Surx gazetasida faoliyat olib boradi. Davlat siyosiy nashriyotida Sharq bo'limini boshqaradi. Intilish, Mirzoda ishqi kitoblarini chop ettiradi. Yo'qsul taxallusi bilan she'rlar bitadi. Tadqiqotchi Shoyislom Akmalovning yozishicha, bir nechta chet tillarining bilimdoni bo'lgan Bahrom Ibrohimov 50 dan oshiq kitoblarni o'zbek tiliga o'girdi. 1963-1975 yillarda Fanlar akademiyasining Sharqshunoslik institutida ilmiy ish bilan mashg'ul bo'ldi. Ammo keyingi ayrim tadqiqotchilar Bahrom Ibrohimov xorijda yashab, Sovet mustamlakachilariga qarshi kurashgan Turkistonlik ozodlik harakati kurashchilariga qarshi Sovetlar tomonidan yuborilgan josus edi degan fikrlarni ham yozmoqda. 60-yil da chora bilan Sovet va qahramonligiga tavsiya qildi. Mustaqillik davrida biz Bahrom aka ijrodiga e'tibor berdik. Vatan uchun, xalq uchun, O'zbekiston uchun deylik, umuman markaziy Osiyo davlatlari uchun, umuman Turkiy davlati xalqlar davlatlari uchun ham o'kishining xizmati butun dunyoda yaxshi baho beradi. O'zini bilgan, o'zini anglagan, millatni anglagan, vatanni anglagan kishilar o'kishini anglaydi va tushunadi, to'g'ri. Bizga tarixiy yozuvlardan ma'lumki, Germaniyaning Afg'onistondagi elchisi Pilger Sovet ittifoqi, Britaniya, Angliya, Fransiya elchilarini talablariga muvofiq o'sha davrda hibsga olingan. Hibsga olingandan so'ng Germaniyaning elchisi Moskvaga qamoqxonaga jo'natilmadi. Ana shu qamoqxonada buni so'roq qilinayotgan jarayonda u odam o'zbek razvedkasini muvaffaqiyatlarini ta'kidlab turib aytadiki, Afg'onistonda o'zbek razvedkasi Germaniya razvedkasining ustidan g'alaba qozondi degan yuksak bir o'zini fikrini bayon etadi. Gitlerning Afg'oniston tomonida 3-chi frontni ochish haqidagi niyatlarining barbod bo'lishi aynan o'zbek razvedkachisi Bahrom Ibrohimovning nomi bilan uzviy bog'liqdir. To'g'ri, u avvalo sovetlarning razvedkachisi edi. Ularning topshiriqlarini bajargan, ammo jadid ijodkorlar Cho'lpon, Fitrat, Otajon Xoshimiy, Botu kabi vatanparvarlar bilan yaqin do'st bo'lgan Bahrom Ibrohimov o'z millatdoshlari va xalqiga xiyonat qilishdan qo'rqqan. Chunki u har qanday gunoh ishlarga qo'l urganlar qachonlardir jazoga tortilishini bilar edi. U faqat bajaruvchi manqurt emas, tafakkur bilan xulosa chiqaradigan, qilni qirq yorgan juda aqlli inson edi. Qolaversa, go'zal baxmalning musaffo tog' havolaridan nafas olgan Bahrom Ibrohimov o'z vatani Turkistonni, uning bir bo'lagi bo'lmish jonajon O'zbekistonni cheksiz sevar edi. Juda xursand bo'lardilar vatanlari uchun. Juda ham yerga yaxshi ko'rardilar, yerga yaxshi qarardilar. Xursand bo'lib qarardilar. Chunki bu yerga yetishguncha umrlari ketdi. Hattoki shundoki qazo qilganlarida o'zlarini hovlilaridan, uylaridan jizzaxliklar bir mashina turpoq olib kelishgan. O'lganlarni ko'mishganda o'zlarini hovlilarini turpoqiga ko'mishgan. Chunki bu odam sevgan vatanini.